Assalomu alaykum, do'stlar. Mana yana siz bilan Asadbek Streamer efirda. Hey yo, do'stlar. Mazalar qanday? Mazalar mazami? Likelarni bosib, obunalarni bosib yuribsizlarmi? Shuncha mehnatimiz bir tiyin bo'lmasin, bolalar. Iltimos, like, obuna bosib qo'yinglar. Shuncha mehnatimiz uchun. Давай. Unda ketdi. Xullas, bugun, bolalar, biza, короче, o mashinamizni qara, zo'r turganini. Xullas, biza, bolalar, bugun sohilga bormoqchimiz. Sohil, o'zlaringiz ham ko'rgandirsizlar sohil. Bugungi ishimiz sohilda. Masalan, bolalar, palakat ekanda bir tushib ketaverib chiqay kallangga oyog'im. O, mana, bolalar, divanimizni ko'ryapsizlar, yangilangan, bilindimi? 10 баллишка lardan yechib berasizlar, bolalar. Streamer xonamizni qaranglar, bolalar. Unaqa streamer xona topolmaysizlar. Bolalar, ko'ryapsizlarmi? Streamer xonani ko'ryapsizlarmi, bolalar? Ko'ryapsizlarmi? O'zi ko'ryapsizlarmi, bolalar, streamer xonani? Xullas, meni ko'ryapsizlarmi? Topib qo'yilganmi? Xullas, bugun, bolalar, sohilda aylanamiz, yuramiz, sohilda kvadrotsikl uchamiz. Obuna bo'lib, подписка bosib qo'yinglar shuncha mehnat uchun, bolalar. Давай, давай. Senga go'r bormi? Yo'qoldi. Kallangga oyoq. Yo'qol, yo'qol bari. Ikki dona tangasi bor ekan, foydasi bor ekan. Qo'cha, yo'qol bu yerdan. Yo'qol, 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 qoch, yo'qol. Yo'qol. Senga go'r bormi endi bu yoqqa, yo'qol. Chiqib ketay. Qani, ketdi u, bolalar. Aylanib kelamiz, bolalar, bir magazinga borib kelaylik ertangi bozorlik. Qoch, ey. Yo'limdan chiqsang o'ldiraman. Yo'limdan chiqmaslik kerak edi. Yo'limdan chiq deb sizlarga kim aytdi, kallangga uray? Bunaqa bilan yo'ldan chiqish odamni. Ha, qanday bo'larkan? Ko'tarib kelayman, tiqilma, kallangga uray. Uh, ko'ryapsizlarmi, ko'ryapsizlarmi? Marketga keldik mana, do'stlar. Mashinamizni shu yerga qo'ysak ham bo'ladi. Baribir hozir chiqamiz-u. Nimalar bor ekan? Samokat, bolalar, samokat bor ekan. Давай uchib ko'ramiz. Давай, o, mana. U ana, ko'ryapsizlarmi? Mohir bo'lish kerak-da, samokat uchishda ham o'z san'ati bor. Давай. Sanduqdan nima tushdi, topalarmi? Pul tushyapti, nima tushyapti? Boylikda shunday otilyapti. Sizlar ham obunachilar, sizlar ham obuna bilan подписка ni, like shunday bossanglar, sizlardan kattakon xursand bo'lardim. Qaranglar, qaranglar, boyliklar yomg'iri bo'lyapti. Savatli ko'rdim, savatni chetga qo'ymasdan oldinga qo'yib. Bu раковина bor ekan, nima bor ekan раковина da? Voy, yaxshi раковина. Tova bor ekan. Tova. Voy, baloni ekan, olib ko'raman. Shundan bitta olay ha. Uyga qo'yib qo'yaman. Do'stlar, yo. Xullas, sizlar bilan yana men bo'laman. Hali ketdik. O'qish, ovqatlanish продукты bo'limi-ku. Uzum ana ertaga piknik uchun, plyajda piknik uchun ovqat olamiz. Suv olamiz birinchi navbatda. Ichimlik suvdan olamiz. O'sha beshtami, ikkitami, uch to'rttami olamiz. Xullas, endi non olamiz, do'stlar. Dumaloqdan olganimiz yaxshi. Ikkita olamiz ham yetar shekilli. Uchta olaman. Sosiskalar olamiz. Uch to'rtta olaman, to'rtta. To'rtdan oldim. Endi bunaqa sosiskalar olamiz. Ikkita bundan olsak, yana bitta oldik. Uzumdan olamiz. Bu uzumdan ham. Xo'p, tarvuz olamiz, арбуз, nok olamiz. Ikkita nok olamiz. Kokos olamiz, kokos. Yetadi shekilli, bolalar, to'g'rimi? Bolalar, sizlarga shuncha mehnat qilyapmiz, shuncha vaqt sarflayapmiz. Подписка, obunani ayamasdan bosinglar, bolalar. Xo'sh, endi asta boramiz. Avtomat ham ola qolaman, granatami. Xo'sh, do'stlar, men ham olmoqchiman. Granata uchtala olgan yaxshiroq. Uchtala olaman. Yana bu marta uchtala olsam yetar, ortadi. Yana olay. Yana olaman. Xo'p, endi esa yana olaman. Yana olaman. Yo'q, endi yetadi. Xo'sh, do'stlar, endi ketdik. Mashinamizga o'tirib uyimizga qaytamiz astagina. Asta burib olsak, oldinga ketdik. Oldindan chiqasan, befarasat, befarasat. Ha, befarasat, oldindan chiqasan, befarasat. Bir ozgincha shu uyda to'g'ri uyga yashab turaman. Bir kuncha o'sha yoqda yotib ko'raman. Befarasat, mashinada права kim bergan sanlarga? Suray, suray. To'xtab tur, parkur qilib olaylik, bola. Sal burish kerak. Men nima qildim, bolaga otyapti o'zini o'zi, jinnimi bular? Sal bursak tusha olamiz. Mashinamga qarab qo'y, братишка, bu yoqqa. Ma, pulni ol. Pulni ol, давай. Rahmat, arzim hisobi. Men uxlayman ertangi kun uchun. Uxlashda karavot bor ekan. Do'stlar, karavot bilan mana chetdagi boshqarsak bo'ladi, do'stlar. Xo'sh. Ozgina ko'paytirsam bo'ldi. Endi yaxshi bo'ldi. Xo'sh. Bo'ladi. Endi uxlashda uxlaymiz. Turdim. Ay, yo'q, do'stlar, men turdim. Mana pastda kim bo'ldi? Jinnimi? Sal obedroq bo'lsak vaqt yetadi boshimizga. Endi esa mashinamizni oldiga qanday chiqamiz, shunda tushib boramiz. Mashinamiz turibdi joyida. Ferrari'da o'zi ham, bolalar. Yana menda uy hayvonlari bor, mushuk va kuchukcha bor. Bolalar, shu mushukcha like bilan подписка ga arziydi, to'g'rimi? Sizlar ham shuncha like, подписка bosinglar, shunday tarlab kelinglar, bolalar. Sizlarga ishonaman-ku, давай bosinglar. Xo'sh, mushukcha chiroyliligini qaranglar. Bolalar, mushukchaga aylanib yursam bo'larkan. Ko'rasizlar, yursin, ko'rasizlar. Like bilan подписка ga arzir mushukcha. Bolalar, like bilan подписка, давай. Подписка bosinglar, подписка bosinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Давай. Ana endi uyimizga astagina boramiz. Benzin qolmaganmi deyman mashinada ham. Nimalargadir pul ketyapti, do'stlar, давай. Давай, bolalar, pullarni olishimiz kerak. Pullarsiz biza narsalar sotib ololmaymiz. Xo'sh, do'stlar, astagina endi mashinamizga o'tiramiz, uyga ketamiz. Do'stlar, просто nimaga asta yuribdi desanglar, mashinamizda benzin tugab qolgan. Shuning uchun asta yuryapti. Sizlar jinnimisizlar, muncha otasizlar? O'zlari to'g'irlab berasizlarmi mashinani? Hozir anavga boramiz, do'stlar, gazga, gaz to'ldirib olamiz. Hop, do'stlar, garajga kirgizdik. Kerakli kerakli narsalarni qo'yib chiqaylik, keyin yo'lga tushamiz. Hop, do'stlar, shunday qilib mana bu qo'yamiz. Buni orttirish kerak, boshqachaga qo'yish kerak. Voy, voy, yerni so'rib oldimi? Kattalashtirsang bo'lgani, kattalashtiramiz maksimal. Endi tagiga blok qo'yamiz, bolalar. Yetar. Faqat sal o'xshamay qoldi-yu, bo'ladi. Buni boshqa joyga qo'yamiz, bolalar. Boshqa joyga qo'yamiz. Xo'sh, hozir buni sal chetroqqa sursak. Hop. Bu tomonga emas, u tomonga qo'yaman. Yana ozgina suramiz, suramiz, suramiz ozgina, bolalar. Bu ana bo'ldi, do'stlar. Xo'sh, endi nima qilamiz? Ikkinchi ishimiz. Ikkinchi navbatdagi ishimiz ovqatlarni to'g'irlab olish. Ovqatlarni o'tkazib olamiz. Nima kiysam, yo'q, sosiska yo'q qilaman ko'ra. Yo'qolaylik, qornim och qolib ketdi-yu. Qornim och qolgani uchun yeb olamiz hozir. Yana bir marta yeb olaylik. Yana bir marta yeymiz. Ana bitta tugatib qo'yaylik endi, shu sosiskam bitta qoldi. Xo'p, do'stlar, endi mashinamizga o'tiramiz. Bu ana endi ketdik. Asta ketdik, bolalar. Asta. Просто mashinalardan astaroq yurayman, chunki benzinimiz tugab qolgan. Hozir tez yurardik. Gazga borib gaz olamiz hozir. Yetaveribman nima. Qochay yo'limdan, kallang yura, qoch. Qochay, mashinamni buzyapsan. Kutyapman, to'xtab tur, qaytaylik, qaytaylik, qayt, qayt, qayt. Yur, yur, yur. Gaz to'ldiradigan shoxobchasi $1 deb полный bak olganmiz. Полный bak to'ldirdi, ketdi. Bosamiz, do'stlar, endi shaharda bosamiz. Bosamiz, gazga bosamiz, gazga bosamiz, давай. Bos, давай, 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 tiqilmaslik kerak edi. Bos gazga. Gazga bosamiz, do'stlar, gazga bosamiz. Bosamiz gazga. Давай, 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 давай. Qochay yo'ldan, urib ketsam mandan. Bosish kerak endi bu tomon. Endi astagina parkour qilsak, парковка qilsak, astagina bu bo'ldi. Orqasi tegdi shu. Парковка qilamiz, asta asta bo'ldi. Ferrari'mizni asta tushamiz. Xolos. Do'stlar, xullas, endi parkovkadan tushdik. Kiramiz endi ichkariga. Mashinaga ko'rib endi haydab boqqa. Xo'sh, do'stlar, sandiqni ochamiz, boylikni olamiz. Ne olyapsizlar manikini, kallang uring, nima olyapsizlar? Hozir ko'rsataman, oshxona, sichqonlar. Qochish kerak endi asta. Pulni ishlamardik, bizda mana musullar to'layapti, do'stlar. Xo'sh, mana bu sohil, do'stlar, endi bu sohil. Mana biz keldik sohilga. Do'stlar, uyimizga qaytdik. Bir ikkita narsalarni qo'yish uchun uyga qaytdik. Sal burib olaylik, qo'yamiz. Endi sohilga qarab otlanamiz, qaytamiz sohilga. Xo'sh, to'xtab olaylik. Xo'sh, bo'ldi. Endi ketdida ertakdan dronda yetib olamiz. Qolgan mashinamiz piyoda keluvdik, do'stlar. Mashinamiz tag'ida qoldi. Endi, do'stlar, ketdik. Like bilan obuna bosib qo'yinglar, do'stlar. Voy, jinnimanda men ham nega bunday chakradim, kalla bor. Sen pulimni olding, olib kel buyoqqa. Pul menga pul. Money dollars maniki. Давай, hisobli samolyotni qaranglar, do'stlar. Samolyotda boramiz endi. Sohilda samolyotda o'zi mashinada borish kerak. U как раз manga o'xshagan mashina ekan. Давай. Qachon tushib turasan? Sohildan topib olasan, короче, братишка, sog' bo'l. Voy, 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 voy. Menday zo'r haydovchi yo'q deb bilmaydi. Voy, voy, voy. Shu. Давай, давай, давай. Bos gazga, bos gazga. Voy, kallangga uray. Давай, tirikchasiga. Tiqib yuboramiz suvli mashinani. Давай. To'xtatamiz. Nima deb bo'ldi? Xo'sh, do'stlar, sohilga ham keldi o'zi. Endi ishimiz fontanga chiqib, fontandan sakrash. Xo'sh, do'stlar, shuncha harakat qildik, obunachi, shuncha harakat qildik, shuncha mehnat qilyapmiz. Bir oy ichida 1 millionta obunachi yoki 2000 ta obuna, хотя бы 2000 ta obunachi yig'ib berish, do'stlar. 2000 ta obunachi yig'ish qiyin emasku, osonku, do'stlar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Sizlardan bitta подписка bilan layk bosish ketadi. Obunachi layk bilan подписка bosish ketadi. Sizlar uchun shuncha vaqtimiz ketyapti, do'stlar. Obunachilar. Давай, подписка bosib, layklarni bosib yuraylik. Давай, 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 давай. U qani ketdi? Kvadrotsikl shunaqa bo'ladi, do'stlar. Ruslar aylanishini driftchasiga zo'r ketyapti haligi. Bundan tushaylik-a. Anani chanani skateboardga o'xshagan varqlarni qarang. Kallani tepasida yuribdi. Skateboardga o'xshagan narsa yaxtaga chiqib ko'ramiz. Bu ham bo'lar ekan, bo'lar ekan. Unchalik zo'r bo'lmasa ham bo'lar ekan. O, do'stlar, qaranglar, so'rib ketyapti. Mana nima yotyapman? Nima yotyapman? Otma, kallangga uraman, nima qilyapsan? Otma. Nima yotyapti, tushunma. Ha, baribir tekson otdilar. Ha, baribir otishni o'rganish kerakda. Xullas, shunday tushamiz. Birinchi kresloga o'tiraylik. Ovqat yeymiz endi. Ovqatimizni olaylik. Tarvuz yesam bo'ladi balkim. Sosiska yeyman. Suv ichaman. Non yeyman. Non yeyman, non, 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 non. Endi suv tarvuz o'rniga yeyman. Tarvuzni uyda yeyman. Xo'sh, joy qani, joyga o'tiraylik. Suvchan olamiz, ichamiz. Xo'sh. Jinnimi nima meni otdi? Kallangga uray. Nima qildim men senga, otasan, kalla uray. Bo'ldi, men joyimga turaman. Hech kim kuzata qolmasin meni. Bo'lmasa. Bo'lmasa. O, sosiska qovurilgan. Shunisi yaxshi. Bundayam bitta. Xo'sh. Bundan yeyman. Xo'sh, yedim. Endi esa men bo'ldi, hamma paralarimiz tugadi, do'stlar. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Shuncha harakat qildik. Obuna, подписка bosib qo'yinglar. Endi esa joyimizga yotamiz. Keyingi strimda Minecraftda kim zo'rroq башня, kim zo'rroq qal'a qurish o'ynaymiz. Do'stlar, mashinamizga o'tirib uyga qani astagina suramiz. Yo'limdan chiqma, kallangga uray. Bosib ketaman. Keyin menga javob bermayman. Ma, voy onajon. Falokat menda. Falokat tuyasi menda bir. Oh. Shuni odam bo'lsa raqs, voy, odamlar yuradigan yo'lda men yuradim. Mashina yuratibdi holatini. O'zi ham benzinga bir kirib o'tib ketdim omadsan. Xususan, любой bilan poygalashsam ham menchalik tez bo'lolmaydi yani. O'tirsang, nimadir bo'ladi-da hozir. Uyga kiraylik. Tepaga chiqamiz. Xo'sh, do'stlar. Sizlar uchun shuncha harakat qilyapman. Sizlar uchun shuncha kontent qilyapman. Shuning uchun sizlar mani qo'llanglar va obuna, подписка bosish qiyin emas-ku. To'g'rimi? Sizlar uchun ham qiyin emas, biz uchun ham qiyin emas. Hammalarga hordiq tilagan holda har xil.